Janubiy Koreya maktab o'quvchilari maktabga kirishlari bilanoq oyoq kiyimini almashtiradilar. Maktabda ko'chada kiyilgan oyoq kiyimlarni qo'yish uchun maxsus qutilar mavjud. O'quvchilar oyoq kiyimlarini faqat maktab ichkarisida kiyish mumkin. Shuning uchun ular kirishlari bilan ularni almashtiradilar. Qahva taqiqlangan. Ushbu qoida anchayin yangi, ammo u Janubiy Koreya maktab o'quvchilarining 80% uchun ancha jiddiy sinovdir. Avvallari ushbu qoida faqat o'qituvchilar uchun mo'ljallangan. Shunga ko'ra ular qahvani faqatgina avtomatlardan sotib olishlari mumkin edi. Biroq 2018-yildan boshlab barcha maktablarda qahva va tarkibida kofein saqlovchi mahsulotlar sotiladigan avtomatlar olib tashlandi. Barchaga salom. Sizlar bilan Usfoyda kanali. Bugun siz Janubiy Koreya maktablaridagi 17 ta g'ayrioddiy qoidalar bilan tanishasiz. Undan oldin videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Tashqi ko'rinish va maktab formasi. Janubiy Koreyada maktab formasiga juda jiddiy e'tibor qaratiladi. Bundan tashqari, avvallari hatto qizlar yubkalarining uzunligi o'lchangan. Shuningdek, har bir maktabning o'z qoidasi bo'ladi. Shuning uchun qizlar bir maktabdan boshqa biriga o'tganlarida o'z formalarini almashtirishga to'g'ri keladi. Sochlarni bo'yash taqiqlangan. Piercing haqida gapirmasa ham bo'laveradi. Maktab formasi ikki xil ko'rinishda, qishki va yozgi bo'ladi. Munosabatlar taqiqlangan. Ayrim koreys maktablari o'quvchilarining turli xil munosabatlarga kirishlari taqiqlangan. Ular o'zaro uchrashuvlarga chiqmasliklari kerak. Bunday holat yuzaga kelgan vaqtda jazo berilishi ham mumkin. Albatta, ushbu qoidalar barcha koreys maktablariga ham taalluqli emas. Shuning uchun ayrim maktablarda qizlar va o'g'il bolalar alohida sinflarga ajratiladi. Bularning barchasi o'quvchilar o'qishdan chalg'imasliklari uchundir. Hech qanday gadjetlarga o'rin yo'q. Bu masalada barchasi jiddiy nazoratga olingan. Maktablarga gadjetlar olib kelish umuman taqiqlangan. Yoki darsdan avval barcha qurilmalarni o'qituvchilar olib qo'yishadi va mashg'ulotlardan so'ng qaytarib berishadi. Maktab taqvimi. Janubiy Koreyada ta'lim jarayoni 1-sentyabrdan emas, balki mart oyining boshidan boshlanadi. Shuningdek, maktab o'quvchilari hadya berish va maxsus maktab yig'inlarini o'tkazish taqiqlangan. Bahor ta'tilatiga bir hafta davom etadi. Yozda o'quvchilar 21-iyuldan 15-avgustgacha, qishda esa 9-yanvardan 6-martgacha ta'tilga chiqadilar. Bo'sh vaqt va dars jadvali. Janubiy Koreya o'quvchilarining bo'sh vaqtlari deyarli yo'q. O'rta va yuqori sinflar uchun o'qish ertalab soat 6:30 dan kechki soat 18:00 gacha davom etadi. Keyin shaxsiy akademiyalarda o'quv jarayonlari davom etadi. O'rtacha ta'lim muddati kechki soat 10 da yakuniga yetadi. Bo'sh vaqtning kamligidan o'quvchilar kam uxlaydilar va tonggi dars mashg'ulotlariga kech qoladilar. Kichik sinflarda dars mashg'ulotlari kechki soat 4 da yakunlanadi. Uyga vazifa berilmaydi. Darslarni qoldirish. O'quv yili davomida o'quvchilarning shaxsiy sabablariga ko'ra 15 ta dars mashg'ulotlarini qoldirishlari mumkin. Kasallik tufayli esa o'quvchilar tuzalgunga qadar darslarni qoldirishlari mumkin. Muhabbat. Lotereya tizimiga Janubiy Koreyada duch kelish mumkin. Shu asosda maktab direktorlari, ularning o'rinbosarlari va o'qituvchilar har 5 yilda ish o'rinlarini o'zgartiradilar. Shuningdek, lotereya tizimi orqali qaysi o'quvchilar doskaga chiqishi ham aniqlanadi. Qizig'i shundaki, agar o'quvchi javob berishga qiynalsa, unga partadoshi yordam berishi mumkin. Qoida va majburiyatlar. Har bir o'quvchining o'z chiqindi qopchasi bo'lib, u o'quvchi tomonidan o'zi o'tiradigan o'rindiqqa ilib qo'yiladi. Shuningdek, qancha taom iste'mol qilishni o'quvchining o'zi hal etadi. U taomnomadan taomlarni mustaqil tanlab, taom miqdorini ham o'zi tanlaydi. Maktab ovqatlari Janubiy Koreyada tekin hisoblanadi. Ta'xirlash va o'zaro yordam. Janubiy Koreyada imkoniyatlari cheklangan o'quvchilar
boshqa o'quvchilar bilan birgalikda ta'lim olishini, bu ularga ijtimoiy hayotga moslashishga va jamoada ta'lim olishga imkon beradi. Natijada maktablarda tahqirlash yo'q bo'lib, o'quvchilar orasida o'zaro yordam mavjud bo'ladi. Raqobat. Janubiy Koreyaning ta'lim tizimidagi eng mashhur omil raqobatdir. Jamiyat ta'limni yuqori darajaga olib chiqib, o'quvchini shunchaki ta'lim oluvchi bo'lishga imkon qoldirmaydi. Ular sinfda, olimpiadada, abituriyentlar orasida va talabalar orasida eng yaxshisi bo'lishga majbur. Baholarga bo'lgan yuqori talab, imtihonlar natijasi va universitetga kirish bolalarni ruhiy buzilishlarga olib keladi. Shuning uchun har bir maktabda ruhshunoslar bo'lib, bu Janubiy Koreyadagi eng ayanchli muammolardan biridir. Ko'plab oilalar o'quvchilarini Amerika va Yevropa universitetlariga yubora boshlaydilar. Bu orqali ular o'quvchilarni mas'uliyatdan xalos etib, jamiyat bosimidan ozod holda, sifatli ta'lim olishga sharoit yaratadilar. Maktab tozalovi. Maktabdagi tozalov ishlari o'quvchilar tomonidan amalga oshiriladi. Kichik yoshdagi o'quvchilar esa yuqori sinf o'quvchilariga ko'maklashadilar. Maktab hududidagi tozalov ishlari ham o'quvchilar tomonidan amalga oshiriladi. Sport maydonchasi va gullarga esa bog'bon qaraydi. Bundan tashqari o'quvchilar shahar obodonlashtirish ishlari uchun yiliga 18 soat ishlab berishlari zarur. Qonunlar. Avvallari maktablarda jismoniy jazolarga yo'l qo'yilgan edi. Ammo bir necha yillar avval o'quvchilar huquqlarini poymol qiluvchi turli jismoniy jazolar bekor qilingan. Shuningdek, yaqinda korrupsiyaning oldini olish maqsadida maktab o'qituvchilariga va universitet professorlariga hadya berishni taqiqlovchi qonunlar ishlab chiqarilgan. Maktablar. Hozirgi kunda Janubiy Koreya maktablari Osiyo mamlakatlari orasida Xitoy va Yaponiya qatorida birinchi o'rinlarni egallaydi. Bolalar 2-3 yoshligidanoq o'qishni o'rgana boshlaydilar. Maktabgacha bo'lgan vaqtda esa matematika, ingliz tilini o'rganib, uyga vazifa oladilar. Tabiiyki, undan keyin maktabga kirishib ketadilar. Janubiy Koreyada majburiy ta'lim 9 yilni tashkil etadi. Bugunchalik mana shular. Koreya maktab qonunlarining qaysi biri sizni hayratga soldi? Buni izohlarda yozib qoldiring. Videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.